Ha, nima bo'ldi kelin, tinchlikmi? Namuncha vahma qilasiz? Oyi, sigirim tepdi. Iya, men siz sigirim tepasiz deb o'ylabman. Chenadagi sutda ham tep bordi. Ertalabki sutsiz qoldi. Boshim qattiq og'riyapti. Miyam chayqalganga o'xshaydi. Boshim. Oyi? Sigirlar uchyapti. Sigirlar uchmaydi. Oyi. Satrisiyani olgan bo'lmang yana. Yuring. Yuring, tezroq yuring. Xo'p. Doktorxonaga boraman sizni. Hozir. Oyja, hammasi ko'zimga uchayotgandek ko'rinyapti. O'zingizni bosing. Oyjon, nimaga keldik o'zi bu yoqqa? Hozir doktorga kiramiz. Sizni esingiz kirdi chiqdi bo'lyapti. Erizga siz kimsiz deysiz? Men qayerdaman deysiz uyda? Hozircha doktorga kiramiz. Doktor sizga dorilar yozib beradi. Endi agar jo bo'lmasa jinnixonaga yo'llama beradi. Oycha? Siz jinnixonaga tushirishadimi? Oy, tavba, nima deganingiz? Men emas, sizni. Ana boshlandi yana. Man kimman o'zi? Siz kimsiz? Nimaga bu yerga o'tirmadingiz? Oy, tavba. Turing. Oy, hey, hey, hey. Turing. Odamni sharmanda qilmang. Odamlar nima deb o'ylaydi? Yuring. Ana xonaga kiring. Yuring. Yuring. Ana. Siz hozir doktorni oldiga kiring. Boshingizni og'riyotganini ayting. Xo'pmi? Kiyimiz qip-qizil ekan, anketa ham qizil bo'lsa kerak. Doktor, sizga shikoyatim bor. Ismingiz? Hoshimov. Sizdan ismingizni so'radim. Familiyangiz nimas? Familiyangiz daftarning bu yerida ham yozilgan. O'zim o'qib olaman. Nima bezovta qilyapti? Ana, yo'talvossiz. Mazangiz yo'q. Demak, kasalsiz. Ha. Boshim rossa og'riyapti. Bugun juda yomon. Juda qattiq kasalsiz. Siz tushunmadim? Nega tushunmaysiz? Men ham kasal bo'lib ko'rganman. Oyog'ingiz, qo'lingiz, belingiz, tomog'ingiz qayeris og'riyapti? Boshim yomon aylanyapti. Uning ustiga og'riyapti. Juda
juda qattiq kasal bo'libsiz de sinim. Mana buni ko'rvasizmi? Mana buni qizili tepaga chiqadi. Voy. Keyimindo pastga tushadi. Siz tushunmadim. Nega tushunmaysiz? Men ham kasal bo'lib ko'rganman. Oyog'ingiz, qo'lingiz, belingiz, tomog'ingiz qayeriz og'riyapti o'zi? Boshim aylanyapti. Keyin yomon og'riyapti. Juda qattim kasal bo'libsiz-da. Mana buni ko'rdingizmi yana? Mana shu pastga tushib ketdi. Juda ham pastga tushib ketdi. Voy, nimaga unaqa bo'ldi, doktor? Qon bosmis, balanga ko'tarilib pastga tushib ketyapti. Yo'g'e, bu yomon kasalmi? A, doktor. Yomon. Juda ham yomon. Sizga hozir dorilar yozib beraman. Yomon kasalga yaxshi dorilar yozish kerak. Xo'sh. Mana bu dorilarni aptekadan borib oling. Hammasini vaqtida iching. Doktor, bu qog'ozda nimalar yozilgan? Voy, bunichi men ham o'qa olmayman. Dorixonaga borsangiz, sotuvchining o'zi o'qib beradi sizga. Bemor, sizga bir savolim bor. Mana bu shprisni ko'ryapsizmi? Ukoldan qo'rqasizmi? Qo'rqaman. Unda kasal bo'lmang. Kasal bo'lmaslik kerak. Bo'ldi, keting, keting, tez keting, mijozlarim kutib qoldi. Turing, turing, turing. Bo'ldi, chiqing. Voy bu. Buni ko'pligini. Menga qarang, buni qanaqa tushunasiz? Buni men ham tushunmadim. Buni faqat dorixonada tushunarkan. Endi ovqatni o'rniga 3 mahal buni yerkansiz-da, a? Dorilarni olganimdan keyin 3ga bo'lib chiqaman. Ha, ovqatni o'rniga 3 mahal dori icharkansiz-da, a? Dildor? Nima qilyapsan? Dazmol qilasanmi? Alo? Oy, oy, hoy. Assalomu alaykum. Nima qilyapsan? Issiq-ku. Xudoga shukr. Gaplashib. Siz so'rashayotgan ekan. Yo'q, men. Sabr aka yo'man deb etkindiyotdilar. Mayli. Bo'pti. Dazmol qil. Shirda bo'laman.
Endi nima qilaman? Tanasidagi ximikatlar siyon ko'targanga o'xshaydi. Ay, Dildor, unga tegma. To'xta. Ey. Dildor? O'zingmisan? Yo'q. Qo'shningiz kelini. Ertalab pollarni artib o'tib, eshigini ochiq ekan. Sizlarnikini ham artib qo'ya qolaman. Men bu mikim bo'lardi. Tovba qildim. Kecha nima ish qilganingni eslaysanmi? Nima qilman? Esingda yo'q. Yo'q. Kechqurun birdan o'rningdan turib, hamma yo'g'ini yig'ishtirib, dazmol qilganlaring, pilisos qilganing, oynani artganing. Esla olmayapsan. Rostam. Rost? Shularni hammasini man qildimmi? Ha, san qilding. Man tomosha qildim. Umrimda bunaqa ko'p ish qilmasdim-ku. Unda man tush ko'ribman. Bemalol ishingni qilaver. Uzr. Hay kelin. Oy. Yal kechasi yapsiz qiladimi? Dildor. A polisosi kunduzi qiladi-ku, kelin. Hay, sizga nima bo'ldi? Hay kelin.
Nima bo'ldi? Oye. Voy. Sizni nima jin urdi? Kechqurundan bir so'z qiladim. Oye. Endi nima bo'ladi? Buni jin pul urib tomi ketgan yo'xshaydi. Qo'shni. Uch mahal, uchtadan ukol qilibdi. Uch mahal o'ndadan dori ichyapti. U kamu. Doktor qog'ozga bir to'dasib yozib berdi. Hey, kelin. Hey, sizga nima bo'ldi? Buni eskitib qolgan o'xshaydi. Hay, kirib. O'chirib qo'ying. To'xtang. Nima qilyapti? Hey, kelin. Voy. Hey, hammayo top-toza ko'r, nimani yuyapti? Yuvganlarni qaytadan yuvib chiqyapti. Hey. Bulini jinnixonaga oborsa, odamlar gap-so'z qiladi. Hey, o'g'lim, tanishing yo'qmi? Bir o'qitib qo'yaylik bulini. Bo'pti. Ashirxon xolaga olib chiqsam-chi ertalab? Oy tavba, astagfirullah. Boya yuvib kirib ketdi hammasi. Ay tavba. Bir narsa bo'lgan bunikka. Voy. Buni albatta davolash kerak yoki domlaga olib borib, eskitish-tiskichi o'qitib yuborish kerak. Bunda ertalab Halima xolaga olib kira qolaman. Shifokor opa. Mavluda opa deyavering, sinim. Xullas, doktor sinim, kelinimning ahvoli og'ir. Sog'lig'i yomonligini o'zi ham bilmayapti. Oyjon, sog'lig'im yaxshi. Tiniqib uxlayapman. Bilsiz, kechqurun uyqumda qushdek yengil uxlayapman. Hech qachon bunaqa bo'lmagan. Uyqizda qushdek uchibmas. Mushukdek uyini ichida kezib yurganingizni ko'ryapman-u. Tak, Dildoraxon, bu retseptni kim yozib berdi sizga? O'sha kuni mana shu yerda o'tirgan shifokor. Bu xonada o'tiradigan yagona shifokor men bo'laman. Shifokor, siz? Kartangizda asab kasalliklarida davolansin deb yozib qo'yilgan ekan. Buni kim yozgan? Bunday tashxis qo'yilmaydi. Matluba Sunnatovna, sizni majlisga chaqirishdi. Mana shular yozib beruvdilar. Hamshira Xoliqova, yana kiyimimni kiyib olib joyimga o'tirib oldingizmi? Qachongacha meni yo'g'imdan bemorlarga meni nomimdan noto'g'ri tashxis qo'yasiz? Vrach bo'lish uchun o'qish kerak, tajriba kerak. Uzr. Voy tavba. Qanday shikoyatingiz bor? Siz tushunmadim. Nega tushunmaysiz? Men ham kasal bo'lganman. Boshingiz og'riyaptimi, oyog'ingiz og'riyaptimi? Boshim og'riyapti. Yomon og'riyapti. Kasallik jiddiyga o'xshayapti. Mana bu tonometr strelkasini ko'ryapsizmi? Tepaga, pastga qarab tushyapti. Nimaga unaqa bo'lyapti? Qon bosimingiz ko'tarilgani uchun shunaqa bo'lyapti.
Yomon kasal bo'lmanmi? Juda yomon kasal. Yo'g'e. Sizga dorilar yozib beraman. Iye. Yomon kasalga yaxshi dori yozib berish kerak. Yaxshi bo'lib qolasiz. Sovib qoldi. Shpion shutta dedimi? Peshchanada yuring nima qiladi, keneyi? Yuringizni o'lchamoqchi edim, topolmayapman. Nima deyapti yuragim? Yuragiz? Yangi topgan yigitingiz bilan gaplashayotganingizni aytibdi. Yo'g'e. Oyjon bilan dadajonga aytsammikin? Aytmasammikin? Voy, savol. Aytsiz aytoring, hech kimdan qo'rqmayman. Kumushxon, uchrashuvga kech qolding. Voy, keniyo. Qo'rqmasdingiz-ku? Ha, haligi. Bo'la qoling, choy sovib qolmasin. Jodugar. Tuxum qaynadimi? Ha, qaynadi. Tezroq chiqmasangiz, miyangiz ham qaynab qoladi. Kelinposhsha? Hay, kelinposhsha. Kelinposhsha, yu! Labay bujon. Voy, kechirasiz. Nima qilyapsiz? Keling bu yoqqa. Keling Mamutga. Tezroq imillamasdan kelsangiz-chi? Qo'ylarga suv berdingizmi? A? Berdim. Qo'ylarga suv donchi. Berdim, oyijon. Sigirni sog'dingizmi? Sog'dim. Mana oyijon, sutini hozir qaynatgan olib ketvaman. Albatta sog'ib olasiz-da. Sigirni o'zi kelib, kelin. Meni sog'ib oling. Demaydi-ku? Oyjon, sigir o'zi kelmaydi. Uni borib sog'ib olish kerak. Shunaqami? Bilmabman. Voy-voy. Kelinposhsha. Ey, kelinposhsha. Kelinposhsha. Nima oyjon? O'chiramasini. Labay oyjon. Qo'yga yem berdingizmi? Nima men bilan birga javrayapti-ku? Oyjon, bizni qo'yimiz yo'q-ku? Keyin qo'y bo'lgandan keyin maridi-da. Yana boshlandi. Keyin u qo'shnini qo'yi. Ha, ovoz o'chsin, ha? Shunaqa ham chakak qo'y bo'ladimi? Keling, dadasi. Yo'q, berim. Mashi pardoz andoz qilib chiroyli bo'lib kelganingda yosharim. Voy, shunaqa xursand bo'lgandim. Ha, rost. Zo'r bo'gandi. Lekin onasi feeling mashincha ham o'zgarmagan. Voy-va. Choydan quyichi. Kecha yo'ldosh tajang bitta echki olib kelgan ekan. Ha. Uyiga ko'nika olmayapti shekilli, ma'rayotgandir-da. E'tiboring uchun qo'yamas, echki ular. Bilsang. Kelin. Kelin. Labay dadajon. Da qaynatma cho'rva tashab qo'ying. Sho'rva? Qaynatma sho'rva. Oy, xudoy. Shu
buket işte yoldaş tacayın. İçkilen soy var hadi yok. Ha? Aycan. İşkiket yapsam mı? Aycan, ben işkikettim. Yaksı oturuyla. Hop. Hop. Sen yine hop gele. İşte yapsam mı? Ne hop gele. Soruyor. İşten kaytayotkanımda ne muhab kele? Akenem doyum şuna kadırdı. Ona ne o? İlaç gerek. O çıravacı yine. Şuna dikler siz sağlanıp konuşkendir. Ne oldu? Bana kalit yapma. Bari. Kerim Paşa. Kelim. Buldu. Keti buldu. Eriz işke. Menge karay. Siz aşkanaya kirip iş izi kılın. Dada canınız kaynatmış orba ayttılar. Kanı. Bari. Tez tez kılın iş izi. Na? Namıncı menge kavak izi osmasayız. Tiliğinden zahar toma diye. Zahar. Nege kelinge azap verirsin ki? Bu keliniz canımdan tuydurdu. Bitti işini eple kulalma yaptı. Kelin degen çakkan çakkan bulup iş kıladdı. Şundak diye burda. Yana şunaka kelinge uçradım ha. Ey kudayım ha. Bol de, namıncı kelinge yapışı aldın, uzayını bil. Menci, uzunlu cüde yakışı bilemem. Men bu işlerini oyağım uçuda kılardım. Yok, kuzları çi. Yenge kelin bu çüşken de. Halkını çoğula kılıp. Uy. Kaynatma çorbası kazan kebap kılıp. Uy. Bakan işlerini yapırmasayım böyle. Aa. Rahmetli onamın fiilleri cek kengidir. Sen kim kokşadın? Oylap karasam gitleri urgatçı kokşayacak. Vay. Bu ne dediğiniz? Gitlerim kudu şunak olup gitgendi. Aa. Acem oldu. İndişkilinizge aitip üstümden kürüyle. Ha? Siz kımılısınız ki kelin. Hay kelin. Oldu de işi karlaşır mı? Bilip bilip kovattık o. Hay kelin. Labbay hocam. Çakırsın. Vay. Yaman yakın. Gel bayı yata uğrası mı? Hay kelin. Turayım oranızdan. Kupa kunduz günüyem sıllık caydan yıkıladı mı? Ha? Boynuzgi fanar osola kalın. Şimdi yıkılmaz diz. Aycan, hazır faralanı yakıp yürüyüş atmayın kılın gel. Rastanı. Buraya mısın mı? Doğayım gap kaytaradı menge. Bu, mülmey mi hanımız? Kenoye. Vay. Kumuşhan, durdiz mi? Nonuşta tayyor buldum. Nonuşta tayyor. Kiyimlarizim, yaşla dazmanla koygen ben. Kiyimlarım değil mi? Bilemanı kanak dazmanla genizi. Uzum kuygenim yetmegen diye kiyimlarım yem kuydurup taşıysız. Hayt gençe, ikide tuhum kaynatıp koygen misiz? Hım, Allah kaçan, kaynatıp koygen ben. Hey, meğere. Ondan sonra kızınki karasayın bu muydu mu? Erdeki turmuş gibi bir varsan, kaynanası şuna kıvasa ne mi kılasa? Benim kızım için hiç kaçan ona kıkmaydı.
o'rgildim. Ha? Ha? Shu vaqtgacha qo'l ko'tarmagandingiz. Endi bitta kelin deb, voy, uyalmaysizmi? Qo'yvaring. Menga qara, e. Nima? Pashani o'ldirdim, obtashi. Qoch. Bo'ldi ana. To'pa. Nima bo'pti? Ha? Undan ko'ra sen uyal. Pasha o'ldirilgan olib kelib qo'ylaring men bunga. Voy, to'pa. Xirapashchalar ko'payib ketdi. Ha. Jiddiy ham xirapashcha ko'payib ketdi-da. Ne kadar? Beçara koludan kegençe hareket koydu. Aslında kimiymen sev hakkı var. Çünkü bari yoksan yerini anasın. Şimdi mi? Uyancayın böyle. Çıkı sesçi. Ne kadar? Hı? Uyduki hemme uşak yiyen içlerini sen kıyanında dağıtlar değil mi? Ha? Bundan sonra bilmekanını örgatıp yaş yapıp yölge sal. Bo'pti, Abla Akbar. Ha? Qayoqqa? Yetdimi? Qayoqqa? Choyxonaga. E? Sani bu yerda o'tir-o'tir gapingni eshitgandan ko'ra o'sha yoqqa chiqqanim tinch. Tovba. Doim men aybdorman. Nihoyat marketga olib keldingiz. Ha? Endi rostdan xarid qilamizmi? Ha, albatta. Unda yaxshi. Xo'sh. Kiramizmi? Ha. Puldan chiqar. Pul yo'q. Sumkamda faqat telefon va bo'yanadigan narsalarim. Bilaman-ku, har doim sumkangda gap pul bo'ladi. Chiqar, chiqar, chiqar. Pul olaman deb shoshganimdan esimdan chiqib qopti. Nima, endi men ishlataman pulimni? Qara, marketlarimiz zo'r-a. Oshxonaga nima kerak bo'lsa, hamma narsa bor. Bir fikr keldi. Haligi shu oshxonani ko'chirib, marketga olib kelsak, qani bo'lar ekan? Oshxona marketga sig'maydi. Shuncha katta marketga. Qarang, marketda kirish va chiqish eshiklari bor. Ha? Meni oshxonamda faqat kirish eshigi bor, chiqish yo'q. Shuning uchun sig'maydimi? Juda aqlli fikr bo'ldi. Katta-katta faylasuflar oshxonaga kirish eshigini qilgan ekan, uning chiqishini qilmagan ekan-da. Ha, ana shuning uchun ham kirib olib oshxonaning ichida faqat chiqish eshigini topa olmay qarab o'tiraveraman. Aylanib yuravering, men kirib chiqay. Nima qilyapsan? Yirtilmadi. Qo'y joyiga. Sabr aka, mashina haydashni o'rgatmaysizmi? Qara. Bu avtomat korobka mashina. Bunda ikkita pedal bo'ladi. Bittasi tormoz, bittasi gaz. Beyxad. Bu anus ovqat qiladigan gaz. Qanaqa ovqat qiladigan gaz? Mashinaning gazi bu. Shuni bossang yuradi, tezroq yuradi. Qancha ko'p bossang shuncha tez yuradi. Nimaga mandagi? Bu bitta odam haydaydigan mashina. O'rgatuvchi mashinada ikki tarafda bo'ladi. Bunda faqat bu yog'ida bo'ladi. Xo'sh. Mana buni R ga qo'yasan, orqa yurish uchun. Menga R da yursin, mani harfim D dan boshlanadi. Oldiga yurganda D ga qo'yib olasan. D ga qo'yib, sekin yurasan, gazni bosasan, tezlashib kelsang, mana bu qo'l to'rimiz. To'rimiz bosib, buni tortib qiyib to'xtaysan. Qilib ko'raymi? Yo'q. Hozir shuni o'rgataman senga. Sabr qilib eshitsang. Haydagin kelyaptimi o'zi? Bu konditsioner. Bu boshqaruvi. Mana buni bossang, dips-dips qiladi. Nima qilyapsan? O'ynaysan.
Bilsen mi? Ot. Yodan! Adın o bir gelmedi bu maşinanın. İşik durup utaman insan. Otur. Ana. Sekin. Ana. Hoş. Nasılsın? İhtiyat bol. Maşin bu maşinan rolü. Maşina haydaş yokumlu ya. Aynısı. Hizmetkar bu bir gün adamın başka çöpeler ya. O zaman hocayım diye tutuyorum. Yuramız mı? Gittik. Yaxshi o'tiringlar. Xo'pmi? Yaxshi borib keling. Gapga kech qolyapman shekilli, ha? Shu Yandik chaqirsammikin, ha? Oyi? Ha? Bu telefoningizga Matiz tugur, Tiko ham kelmaydi. Nimaga? Hozir o'zim chaqirib beraman. E? Oyjon? Ha? Undan ko'ra o'zim borib kelaymi? Rostdanmi? Yo'q, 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 yo'q. Aslo bo'lmaydi, oyijon. Bu bormasin. Nega? Bu mashinani xuddi samolyotdek uchiradi. Agar bu rolga o'tirsa bormi? O'zingizni Amerikadagi o'zbeklarni gapida ko'rasiz. Voy, voy, ey, paxma qilaverma. Voy. Rost. Cha lopni ham orasanda. Shu og'ir karvon kelinim Yandikstan uchiradimi? Ha, yomon uchiradi bu. Oyijon. Chaspik shekilli qarang, naqd 50 ming bordi. 50 ming? Sabr aka, iltimos ruxsat bering, o'zim olib kelaman. Mahallani ichida yuraman. Yo'q, bo'lmaydi. Ey, nimaga ruxsat so'rayapsiz? Qani kaliti ber. Oyi, ber kaliti. E, o'ylab ko'ring. Ha? Ma. Yur. O'zingni ehtiyot qil. Ketdik, oyi. Oyimni ehtiyot qil demoqchi edim. Yaxshi bo'ling. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Vaqtliroq tursang bo'lmaydimi qizim? Kinayni qara. Yana uxlab qolib ikkinchi paraga borasanmi? Dadajon, rahmisam kelmaydi-ya, o'zi kontraktda o'qisam. Yechallarni rahming kelsin menga. Kontraktingda akam bilan men pul to'layapman. Otning kallasida tag'in. Kishim bir ish qoylatganda yuraveradilar ba mayli xotir. Piyaninachi bo'lamish. Biror marta piyanina chalganingni eshitganim yo'q. Yuribsan barmoqlaringni sason qilib. Sanga to'lagan kontrakt puliga Xalqlar do'stlik saroyiga bir yil konsertga tushadi. Ey o'rgildim ko'rsatgan karomatingdan. Mana shu teshadan foyda bor, salladan foyda yo'q. Mana shu teshachalik foydani tegmayapti sallani. Ha? Shuchi? Voy ey. Shu tirjayishingiz bo'lmasa, qilgan ishlaringiz hammasi kopeyka. Bir tiyin demoqchimisiz? Ha. Bir tiyin. Tirjimi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Voy qizim ey, sal vaqtliroq tursang bo'lmasmidi, dadang chakaga ochilmasdan.
Oye, sizden başlamay. Keneyi, he? Tom pişti mi? Anne. Sizi kutup kutup hazır, cüce çıkar. Tümler işte. Serialı başlamadı mı ki? Koreyçi başlamadı mı ki? Nesini kurgen mi? Bu nesi başlamadı? Ama yani serial basıp gitti ya. Televizör takiden kitabı ilgen bok kaldı. Aycan, sizden bir tanesi sorarsan maili mi? Maili sorayım. Siz siz... Hücum etsin, yapırın. Koruyatken serializ var o. Işandaki kaynana yokşiz. Oy. Oy yok ha. Siz mi yana? Bana şu zalim kaynana yokşat yapsın mı? Yoo, Aycan. Hı? Ben o kaynana yokşatmayan ben. Siz ondan sen battar ol. Oy yok ha. Vay, vay keneyi. Ha? Nima bu? Bu nima? Nima bo'pti? Tuxum? Qanaqa tuxum? Yuvitilgan. Qanaqa bilitdingiz buni? Qiyoshda ilitdim. Vay tavba. Aynib qolgan u bu. Shuning uchun qiyoshda isitdim-da. Yemayman hech narsa. Hay, hay, menga qara. Menga qara. Shu puling bormi? Shu ko'chada bulichka-mulichka berish-berish olib yegin, xo'pmi? To'ydim. Och yurma. To'yibdilar. Hay, kelin. Tuxum pishirishni bilmasangiz, mendan so'rasangiz bo'lmaydimi? Men sizga qanday qilib tuxum yetishni o'rgatib qo'yardim. Quyoshga ham qo'yadimi? A? Oyi, kechiring, oyijon. Bilmamanda, oyijon. Narga tuxum qolib ketibdi. Hay, to'xtang. Qayoqqa? O'zingiz aytdingiz-ku, tuxum yana ozgina tursa jo'ja chiqadi dedingiz. Voy, tavba. Farosatingizdan o'rgilib ketay, kelin. Ha? Voy, hech narsani bilmaysiz, kelin. Kerak emas, xo'pmi? To'ydirdingiz hammani, mana shu tuxumlaringizga, xo'pmi? Bir bosinchi oyog'imni. Oy, oy. Bosing, bosing. Serialni boshlaguncha bir uxlab olay. Oy, oy. Bosing, bosing, bosing. Mizg'ib olaman. Barakalla. Uxlamadın ya ertalab kecha. Qayr, qayr. Qaraysiz mi qavat? Ha, barakalla. Baravar tashashdinga bu bilan. Barakalla, barakalla. Qani? Ya, iki kundan bir dam olyapsiz. Sayrash esdan chiqib qoldimi? Ha, akalaringdan o'rgansang bo'lmaydimi? Barakalla, barakalla. Aynan esandan. Ben hazır don suğularını almıştırıp veremem sana. Barakalla. Gel, gel, tiz gel, tiz gel.
mana mushuk chalishiningina mushuk. Oyi, yana yig'lab kirasizmi? Har doim yig'lab kirasiz. O'zi bu nomerlar siz kirdi, endi bunga hech kim ishonmaydi. Kechir Vazina. San Zumra shahrida bo'z ko'chada qoldik. Kira olmasak, yana ko'chada qolib ketamiz. Keyin ma'mushi bilan ko'chada o'qisak kelayman. Oyi, tetra uyda kirayli, qonim otib ketdi. Xo'p. Xo'p, qizim. Ya. Ha bola. Qo'lingni qattiq olding. Nimaga olib keldingmi shuni? Otajon, assalomu alaykum. Ko'rmaysizmi boshimizni shu? Men o'yimga mushuk olib kelmadim, olib ketmishigini. Doda birinchi bo'p mushukni haydab bordilar. Abba. Yana dard sar bo'ldilar endi. Assalomu alaykum dada. Yana yering haydi vardimi? Mushudan kelgan men ketaman dedim. Mandan kelgan nasibga ketaman dedi. Sinimdan kelgan yo oyim ketaman dedilar. Ke hammalaring tillaring bittida hammam seni haydi vardilar. Ha? Yana yering haydi vardimi? Ha? Ha senga nech marta aytganman? Yetkansiz. Bo'ldi, qaytaravermang. Shu kelin borligida kemaga yig'lab tarbiyasini buzasan degan sezimda. Ha, xo'p, unda nima kelding? Ana nima qilay? Ana kuyov qo'shiq aytishni tashlab yorgan, to'yga hech kim aytmayapti. O'sha kaptar boqishga o'tib olganlar. A qo'shnimiz kelib, shundoq mana bu mushugini tashlab ketdi bizkiga. Kaptarlarni yeb qo'yibdi. O'shanga biz haydavordi. O'shanga ko'rdik oyi. Kelgan bo'lsang, bo'ldi. Ko'rdik. Men yaxshiman. Onang ham yaxshi. Bolalaringni olganda o'yinga ket. Ado, nima deganingiz? Dadasi, bu nima deganingiz? Axir endi keldik-ku. Yemay qara, bularingdan foyda yo'q. Shu qushlaringizdan foyda bormi? Bor. Albatta bor. Ha? Bedanalarim sayrab, mangacha orom beradi. Men zo'qlanaman sayraganda. Mashina kelsa, asabim buzilib, davlaning ham ko'tarilib ketadi. Nervni yo'p qolaman. Ha. Ey, nevaralaringiz kelganda asabingiz buzilsa, ular ketganda qushlaringizga qarab ko'ngliz ochiladi. Qani, kirlaring uyga, kir. Xo'p. Agar men bu ora sirtlon bedanalarimga hamla qilsa, hammangni birga haydab yuboraman. Sani ham qo'shib haydab. Oy, keyin mushukka salom berib yurasanlar. Ha. Xo'roz tutdim, oyi, xo'roz tutdim. Voy, tutganing tovuq emas, xo'roz, bir joyga borib qo'y. Zimrasha. Hozir mashinam haydalib ketamiz mashinani ham mushuking yeb qo'ysa. Sen ishlaringni to'g'ri kelmasan kirib qo'ymaydi o'g'lim bilan. Voy, mana yo'qim keldi mana. Qariyanni. Tinchlikmadi? Ha? Mana ikkita chap ko'zim mushuda.
ikkita o'ng ko'zim bedenada. Salani ko'zing telefonda. Yuki desa, o'ng ko'zingiz ikkita ko'z ekan, chap ko'zingiz ikkita ko'z ekan. O'shli to'rtta ko'z ekan de, to'g'rimi? Ha. Men shunaqa to'rt ko'z bo'lib qolganman. Hey dadasi, namuncha asabingiz buzilmasa, a? Endi bu mushuk beozorgina bo'lsa, nega jahli chiqadi? Voy. Oye, shu beozorgina mushuk qochchamni to'rtta kabutarni bo'g'izlab qo'yibdi. Ha? Ha? Opa, chiqib o'tirdim senga. Rostku? Tushundingmi? Chim. Bo'ldi. Bu ketishda. Agar mushuk shu yerda qoladigan bo'lsa, men bedenalarim bilan birga yotaman. Men qatta yotaman. Kerim, sen kishi. Agar shu mushuk bo'shalib ketib, bedanalarimga tashlanib qolsa, hammangni uydan haydab yuboraman. Voy dadasi, ha bu bechora mushukni bizga zarari tegmayapti-yu. Beozorgina bo'lib qafas ichida yotibdi. Oyi, shu beozor mushuk pochchamni kaptalarini bo'g'izlab qo'ygani xabaringiz bor-u? Shu mushukni deb kechasi bilan uxlamay chiqdim. Tushimda qafasdan bo'shab ketib, bedenalarimni talab ketdi. Dada, nuqul bemaza tushlar ko'rasiz-a o'zi. Ha? Voy to'g'ri. Shu qizingni ikkita bolasi bor-u, hali ham yosh bolaga o'xshaydi-ya. Uzatib ham qutulmadik, to'g'ri. Bir bolalarni yetaklab keladi, yig'lab keladi. Bu ham yetmaganday, mana bu turqisovo mushuk yetaklab kelganini qara. Hech tinchlik yo'q ekanda. Anni o'tirishini qara. Ey, ko'zing qursin. Ko'zini uzmaydi odamdan tag'in. Tag'in bedanalarga qarab qo'yadilar. Bekorga bunaqa tush ko'rmadim. Tushimdachi, ogoh bo'l deyapti. Sanla tushunmaysan. Voy, dadasi,
avvallari faqat men bilan tortishardingiz. Mana endi mushu bilan tortishyapsiz-a. Yana aytaman. Bu shubhali mushuk. Ha. Bu turqi sovo bedenlarimga tegsa, hammangni quritaman uydan. Ha, eshitdinglaring. Oye, oye, qarang. Ay, xudoyim, ey. Oyjon, bo'ldi, siqilurmen. Folbinni gapiga ham siqilib o'tirasmi? Oy, ey, gapmas, qizim, gapmas. Bu folbinlarning to'riga tushib qolganingni o'zing bilmay qolarkansan. Men ana gul ikkinayini rosa ushganman. Eshikni ochib berib, folbinga bor bisotini berganini o'zi bilmay qolgan. Tilla deysanmi, 200 dollarlik quynagini deysanmi, olib chiqib berganini bilmay qolgan. Oy! Dollar dedizmi? Uyimizda dollar saqlaymizmi? Yerdan o'sib chiqdingizmi? Osmondan tushdingizmi? Ajoyib siz ekaniy. Osmondan tushdim, deyolmayman-u, lekin yerdan chiqqanim yaqinroq. Ey, xudoyma. Oyjon, ha? Biror gap bo'ldimi? Peshonangizda nastrenyasi yo'q. Nazarda folbinga duch kelib qoldim. O'shani gapi hech esimdan ketmayapti. Anu, munchoq-punchoq sotib yuradigan lullan etosmi? He, qurib ketsin. U bizdan falokat armaydi, desa bo'ladimi? Shunaqa dedimi? Oyjon, o'sha lullani isiriq-pisirig'idan olib kelmabsiz-da? Bilmabman-a, shunaqa qilishim kerak-da. O'sha folbinni eslasam, kapalagim uchib ketyapti. Ahmoq bo'lib ishonib o'tiribman-a. Voy, o'zimmi oyjonim-ey. Ma yo'lini bilaman. Menga pul bering. Pul? Faqat biroz cho'g'i ko'proq bo'lsin. Kelin, qaynonadan pul so'ragan kambag'al bo'ladi. Shuni bilasizmi? Dildoraga pul bermagan qaynona ham kambag'al bo'ladi. Bilasizmi? Shunaqami? Men kambag'al bo'lishni istamayman. Qarab tur. Teskari qarang. Qarab tur, qaramasin. Qarab tur. Qaramang. Mana. Endi qarang. Men hozir chorasini topib kelaman. Voy. Hey! Men bunaqa pul beraversam sizga kambag'al bo'lib qolaman-ku. Oyjon, men pul so'rasam bermaysiz-a? Menimcha shu bozorda uchragan lo'li kenem qarindosh bo'lsa kerak. Nimaga unaqa deyapsan? Hammani boshida aylantirib, pul izoqib qolgan. Aslida erkak o'tcha edam, choy ham quyolmas.